endi uglevod qoldig'i tuzilishlarini ko'rib chiqamiz biz uglevod qoldig'i vakillaridan dnk de, yoki rnkda pentozalarni uchratamiz ya'ni tarkibidagi uglerodlar soni beshta bo'lsa uglevodlarning pentozalar sinfiga kiradi oldingi darsimizda nuklyativlarning sxematik tarkibini ko'rib chiqqan edik dastlab azot asoslari keyin uglevod qoldig'i va kislota qoldig'i bo'lardi azot asoslarini ko'rib chiqdik mana shu jarayonda aytib o'tgan edim yana tog'ri yozib qo'yish xayolimdan ko'tarilibdi asoslarini raqamlashda ikki xil holatdan foydalanamiz degandi hozirgi ekraningizdagi holatda halqadagi mana bu azotdan boshlab raqamlanilardi soat strelkasiga teskari holatda bir ikki uch to'rt besh olti mana teskari soat strelkasia ikkinchi holatda ya'ni ko'pchilik holatda misolda ko'rsatib qo'yaman soat strelkasi bo'ylab raqamlanadi eng pastdagi azoddan foydalan boshlab bir ikki uch to'rt besh olti mana shu raqamlanishdan siz eslab qoling doim ko'pchilik holatda shu foydalanadi ana endi bugungi mavzumizga keladigan bo'lsak uglevod qoldig'ini nuklyatidlar tarkibida biz faqat ikki xilni uchratamiz yoki riboza yoki d avval bularni bir biridan farqini ko'rib olaylik javobi o'zida turibdi e'tibor bering riboza riboza demak ikkalasida de ham riboza so'zi bor nima farqi bor farqi dezoksiy so'zida farq bor nima degani dezoksiy degani dez degani kam degani oksi degani kislorodi degan ma'noni bildiradi kislorodi kam rebozani dezaksiriboza deymiz bunda 5 ta, bunda 4 ta kislorod de. demak aslida bu ham reboza faqat kislorodi kam reboza ana endi riboza va dezoksirbozaing tuzilishini ko'rib chiqamiz ikki xil tuzilishi bor bularni to'g'ri zanjirli va halqali dastlab to'g'ri zanjirli tuzilishini yozib olamiz rebozadagi uglerod atomlar soni 5 ta. yozib chiqamiz har birini peshala uglerod atomni bir ikki uch to'rt besh ular o'zaro sigma bog' orqali bog'langan keyingi bog'larni ham to'yintirib chiqamiz atomlar bilank oglerod qolgan demak uglerod atomlari pastki tomondan gidroksil guruhlari bilan bog'langan har gruqdan... bir uglerod atomi faqat birinchi uglerod atomidan tashqari endi uglerodlarni raqamlab qo'yamiz keling aldegid guruhidan yaqin bo'lgan ugleroddan boshlab raqamlaymiz qoida shunaqa bir ikki uch to'rt beshinchi uglerod atomi e, bilamizki har bir elementning tashqi pog'onasida elektronlar bo'ladi e, valentlik hosil qilishda qatnashgan qat e, demak to'g'ri holatdagi to'g'ri zanjirli tuzilishdagi riboza tarkibidagi taqsimlanmagan juft valent elektronlarga -gi ega bo'lgan kislorod atomi to'rtinchi uglerod atomidagi vodorodni tortib oladi demak mana shu vodorod atomi kislorodni oldiga o'tib ketadi buni biz nukleafil almashinish deymiz to'rt besh a'zoli uglerod qoldiqlarida to'rtinchi beshinchi uglerodlardagi vodorod nukleofil almashinishga kirib ketadi kirishib ketadi ana shunday holatda endi uh, bilamizki endi bu gidroksil guruh bo'lib qoladi va mana bu yerdagi pi bog' uziladi va bu tomonga ketib qoladi menimcha a mana bu tomonga o'tib ketadi mana bu pi bog' o'rtadan uziladi va bu tomonga o'tib ketadi va u tomonga kim kelib birikadi vodorod kelib birkadi mana bu kislorod bilan vodorod o'rtasida ham mana bunday ifodalaydi keling sigma bog' bor edi bu sigma bog' bo'sh qoldi mana bu pi bog' bo'sh qoldi bu bu tomonga chiqib ketadi va bu tomonda bo'sh qo'l bor kislorodning mana bu yerda bo'sh qo'li bor mana shu ikkita qo'l mana bu joyda tutashadi shu jarayonni hozir ko'rib chiqamiz va uh, ripoze halqali holatga keladi mana bu birinchi uglerod atomi hozir aytdik-ku. mana bu oldin ularni o'zaro tutashtirib olamiz hozir birma bir tushuntirib ketamiz demak mana birinchi uglerod atomi pastki tomondan gidroksil guruhi paydo bo'lib qoldi ikkinchi uglerod atomining pastki tomonida gidroksil guruhi bor yuqorisida vodorod uchinchi uglerodning yani ham pastki tomonida gidroksil guruhi Qorsta hash to'rtinchi uglerod atomining gidroksil guruhidagi vodorod bu tomonga o'tib ketdi birinchiga o'tib ketdi mana o'tib ketdi, mana tomonga o'tdi endi vodorod guruhi pastga tushib qoladi mana bu vodorod kislorod yuqoriga chiqib qoladi Mana yuqoriga chiqdi uni bir qo'li bo'sh uglerodning ham bir qo'li bo'sh edi mana shu qo'llar tutashadi oltinchi uglerod atomi beshinchi uglerod atomiga bog'lanadi s hash ikki mana halqali holati ribozaning halqali holati mana shunday holatda bo'ladi mana hash qolib ketibdi mana shunday holatda bo'ladi yoki ba'zi adabiyotlarda mana bunday belgilar qo'yishadi s hash ikki o deb ham belgilashadi yoki yana boshqacha belgilashadi s hsh ikki o hash deb ham belgilab qo'yishadi yoki undan ham boshqachasi ham bor keling shu dastlabki holatimizni yozib qo'yaveramiz endi tushunarli s hsh ikki o hash yana qayta raqamlab qo'yamiz bu birinchi uglerod bu ikkinchi uchinchi to'rtinchi bu esa beshinchi uglerod atomi demak ribozaning halqali tuzilishi mana shunday holatda bo'ladi ana endi bu reboza ham ikki xil holatda bo'ladi alfa va bettariboza holatlari uchraydi qachon alfa qachon betta holatda bo'ladi agar mana shunday holatda bo'lsa birinchi ugl... bu nimasi bilan farq qiladi faqatgina birinchi uglerod atomidagi hash va ohash um, bog'larining guruhlarining birinchi ulerod atomidagi joyiga qarab agar vodorod yuqorida gidroksil pastda bo'lsa bu alfa gulyukoza bo'ladi alfa glukoza agar aksincha bo'lsa aksincha bo'lsa ohash yuqorida hash pastda bo'lib qolsa bu betta glyukoza muzur betta riboza deyiladi menimcha a bu bu yoqqa bu tepaga o'tib ketsa buyetta bo'lib qoladi aksincha o'zgartirmasa alfa riboza bo'lib turadi <tik> men bekorga halqali holatda ribozani raqamlamadim buni yaxshilab bilib oling uh, im uchu besh beshu uch deb aytiladiku mana shu jarayonda yani şu malumat size düdim.